الحديث السادس والثلاثون عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده ومن أبطأ به عمله لم يسرع به نسبه رواه مسلم بهذا اللفظ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الله تعالى فضل كرم بلان إمام نبوي رحمة الله عليه جملة قرق حدث لردن 36 حدث كه يتبكلك بو حدث هم أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قلنار إكان عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية قلنار نبي صلى الله عليه وسلم كم بر مؤمن دان بو دنيا مشقت لردن برنا أرتسى Allah Ta'ala undan qiyomat kuni mashaqqatlardan birini aritadi. Mana biz o'rganib kelayotgan hadislarimizda e'tiqod masalalari, fiqhiy masalalar berilish bilan birga odob-axloqiy masalalar ham berilyapti. Shuningdek, mu'min musulmonlarni bir-birlari bilan o'zaro munosabatlari haqlarida ham bir qancha hadislar keldi. Mazkur hadis ham ana shu mu'min musulmonlar orasidagi munosabatlardan biriga aloqador desak adashmagan bo'lamiz. Bu yerda mana mu'minlarga yaxshilik qilishga qattiq targ'ibot ketadi. Va e'tibor beriladigan bo'lsa, qay bir mu'min musulmonga yaxshilik qilinsa, ulardagi qiyinchilikni, og'irlikni yengillatishga yordam beriladigan bo'lsa, muqobilida juda katta ajri savoblar, juda katta amallar va'da qilinyapti. E'tibor beriladigan bo'lsa, mana kimki bu dunyoda bironta bir mu'mindan mashaqqatlarni birini artadigan bo'lsa, shuni muqobilida Alloh subhanahu va taolo u dunyoda mu'minni ustidagi mashaqqatini artish va'dasi bo'layapti. Endi mu'min musulmonning mashaqqatini aritishga bundan ortiq targ'ibot bo'lmasa kerak. Endi hozir bu yerda mana o'lchab ko'radigan bo'lsak, bu dunyodagi mashaqqat bilan u dunyodagi mashaqqatni orasida ancha farq bor. Bu dunyodagi o'tkinchi mashaqqatlar o'tadigan, ketadigan dunyoning o'zi o'tkinchi. Lekin u dunyodagi mashaqqatchi, ayniqsa hisob-kitob bo'lib turgan paytda yoki banda o'sha paytda hech narsa qila olmaydi, ojiz, bu dunyodagi imkoniyatlar yo'q, faqatgina quruq bo'yi bilan turgan paytda zarracha narsa ham uni foydasiga bo'lishiga umidvor bo'lib turgan paytda mana shunday unga bu dunyoda qilganining muqobili kelishi qanchalik bir katta yutuq bo'ladi. U dunyoni mashaqqatlari nihoyatda katta, buni bilinadi. U dunyoni mashaqqati bilan bu dunyoni mashaqqatini solishtirilganda.
Endi qarang, bir ojiz banda o'ziga o'xshagan bir ojiz bandadan mashaqqatni aritish qayerda-yu? Qiyomat kunida uni mashaqqatini Alloh taoloning o'zi aritishi qayerda? Albatta, buni orasida katta farq bor. Ana shuning uchun ham mo'min musulmonlar bu dunyoda imkon qadar o'zlariga shunaqa holat ro'baro bo'lib qolganda darrov mo'min musulmonlardan haligi mashaqqatni aritishga harakat qilishlari kerak ekan. Ko'pincha bu dunyoda o'sha mashaqqatni aritilganining natijasini ko'rilmagani uchun insonlar beparvo bo'ladi. Go'yoki boshqalarni ishiga aralashsa, uni samarasi yo'qdek, qaytanga o'ziga ortiq tashvish bo'layotgandek ko'riladi. Shuning uchun ham hozirgi kunda ko'pchilik e'tibor bermaydi. Ko'rsa ham ko'rib turib, ko'rmaganga oladi. Eshitsa eshitmaganga oladi. Malollanadi. Ko'pchilik mana shunaqa holatda kelib qolgan. Lekin unutishadiki, agar qay bir insondan, o'sha qay bir mo'mindan, boshqa bir rivoyatlarda musulmondan kelgan mana shu mashaqqati artadigan bo'lsa, birinchi o'rinda u o'zi uchun foyda bo'lyapti. Mana shu ma'noni, nozik ma'noni yaxshilab tushunish kerak ekan. U qilgan narsasi zoyi ketmaydi. Quruq qolmaydi shuni orqasidan. Qaytanga ko'p bo'lib, ziyoda bo'lib qiyomatda keladi. Hozir aytganimizdek, qiyomatdagi narsa bilan bu dunyoni orasida yoki oxiratdagi narsa bilan bu dunyoning narsasini orasida katta farq bor. U dunyoda nihoyatda muhtoj bo'lib turilgan bo'ladi. Ana shunga ishlab olay desa, demak, bu dunyoda o'sha mo'minlarni ustidagi mashaqqatlarni aritishga harakat qilish kerak ekan. Endi ba'zi insonlar bor. Alloh xayrlarini bersin. Qadamda bunaqa ishni qilishadi, kunda bunaqa ishni qilishadi. Tabiatida ham bor bo'ladi bu narsa, bunaqa tarbiya ko'rgan bo'ladi, diniy ta'limotlardan xabari bo'ladi. Har kun o'ziga bu odat tusiga aylanib ulgurgan, kichik bo'lsin, katta bo'lsin, mo'min musulmonlardan o'sha mashaqqatlarni artib turadi. Endi tasavvur qiling, bir marta artishga shu va'da kelyapti, u umr bo'yi necha marta bu ishni qiladigan bo'lsa, inshaalloh qiyomatda, oxiratda o'ziga ishlab qolibdi. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ Kim bir kambag'alning ishini yengillatsa, Alloh uning bu dunyoyu oxirat ishlarini yengillatadi. Endi e'tibor bering. Unda umumiy odamlarga deyilayotgan edi. Bu yerda kambag'allarni aytilyapti. Kambag'allarni ishini yengillatish qanaqa bo'ladi? Ma'lumki, kambag'allarda ehtiyoj bo'ladi. O'zlarida mol-mulk yetarli bo'lmagani uchun turli masalalarda qiynalib qolishadi. Bu yerda asosan ularni ishini yengillatish, qarz berish yoki yordam pulini berish, sadaqa berish, zakot berish bilan bo'ladi. Shuningdek, ba'zi bir holatlarda ishlarini hal qilib berish bilan ham bo'ladi. Misol uchun, birov tabiblik ishi bor, ko'rinay desa, mablag'i yetmay turibdi, tanish bilan ko'rib, o'shani buni fisabilloh ko'rib qo'y deyish mumkin. Yoki biror bir zolim bunga zulm ko'rsatayotgan bo'lsa, o'rtaga qo'shib aralashib uni yengillashtirish mumkin. Kambag'alni ishini yengillashtirishni turi nihoyatda ko'p. Lekin eng asosiysi unga qarz berib turish bilan bo'ladi. Endi mana shu inson kambag'allarni ishini yengillatadigan bo'lsa, Alloh uni bu dunyoyu oxiratda. Avvalgi gapda faqat oxiratda deyilayotgandi. Bu gapda esa qarang, hattoki dunyodagi ishlarini ham yengillatib berar ekan. Kambag'allarga mana o'zi tajribada ham ko'ramiz, kambag'allarga yordam qilib yuradigan odamlarni ishi yurishadi. Ishi o'nglanadi. Baraka bo'ladi, mulkida baraka bo'ladi, uyida baraka bo'ladi, ishida baraka bo'ladi, hayotida baraka bo'ladi, ibodatida baraka bo'ladi. Har tarafdan barakani sezib turadi. O'zini boshiga mushkul tushadigan bo'lsa ham mana shu qilgan yaxshiliklar evazidan Alloh taolo tomonidan madad kelib, boshqalarni ham unga yordam qo'lini cho'zadigan qilib qo'yadi. Oxiratda esa unda ham ishini yengillatadi. Mana shu qilgan qasayu harakatlari o'ziga u dunyoda foyda bo'ladi. Boshqa bir rivoyatlarda kelganda, ana shu bir boy kishi bo'ladi-yu, pullarini kambag'allarga berib turadigan bo'ladi. Shunda ba'zi birlar kelib yana cho'zishni so'raganda, muddatini cho'zishni, hali pulni topolmaganini aytganda, qarz yozib turadiganiga o'chirvor, bo'ldi, men unga kechvordim qarzimni desa, Alloh taolo uni butunlay mag'firat qilib yuborgani haqida hadislar ham bor. Yoki o'sha jannat ahlidan deb yozib qo'yishi haqida
xabarlar bor. Alloh taolo o'zi ham marhamat qilib, fa in kana zu usratin fa naziratun ila maysara. Ana shu qarzdorlar qiyinchilik, tanglik holga tushib qolishgan bo'lsa, ularga muddat berib fa naziratun ila maysara, to osonlik bo'lguncha muhlat berish haqida ham oyat karimada gapirilgan. Shundan kelib chiqib aytiladiki, biror bir kambag'alga boy kishi yoki o'ziga to'q kishi qarz berib turgan bo'lsa, u qarzini to'lolmasa, unga yengillatib berish kerak. Lekin qo'liga pul yetmagan bo'lsa-yu, yana undan muhlat so'raydigan bo'lsa, unga tazyiq o'tkazib, do'q popisa qilib yoki ishini mahkamaga topshiraman deyish bu mana shu yerda kelayotgan amrga teskari bo'lib qoladi. Bunda holatini qaraladi. Haqiqatda qarzini ado etishda qiyinchiligi bo'ladigan bo'lsa, haqiqatda bir qo'liga pul kirolmayotgan tang holatda bo'ladigan bo'lsa, unga muhlat berish kerak. Chunki Qur'oni Karimda ham kelyapti, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida ham kelyapti. Lekin loqaytlik qilib, kazzoblik qilib, xiyla nayranglar bilan qiladigan bo'lsa, unda bu yerda aytilgan targ'ibot unga tushmaydi-da, haq egasi haqqi bo'lgani uchun haqqini undirishga harakat qilishi joiz bo'ladi. وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ Kim bir musulmonun aybini berkitse, Allah onun aybini bu dünyayı ahirette berkitedi. Hozirgi paytga mana nihoyatda kerak gap. Buni eshitamiz, aytilgan. Mana hadislarda aytilgan, bizni dinimizda aytiladi. Lekin hozirgi kunda amal qilish, bu aynan mana shu jihatga amal qilish nihoyatda pasayib, susayib ketgan odamlarni qiladigan ishi bir-birini aybini ochib bo'lib qoldi, ming afsus. Endi bu yerdagi gapga mulohaza qilaylik. Kim bir musulmonning aybini berkitsa, Alloh uni aybini bu dunyoyu oxiratda berkitadi, deyapti. Hatto bu dunyoda ham satr qilar ekan, u dunyoda ham satr qilar ekan. Biz qaysi bir banda mani aybim yo'q deya oladi? Hammaning aybi bor va hamma o'zini aybini berkitilishini xohlaydi. Odamlarga fosh bo'lib qolishini istamaydi. Hech bir banda yo'qki, aybi bo'lmasa, faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, anbiyolar bundan ma'sum, lekin insonlar borki, o'zini aybi bor. Va inson borki, qilgan aybini berkitilishini istaydi. Hech kim aybini olib chiqib fosh qilmaydi va islomda ham aybini olib chiqib fosh qilishdan qaytariladi. Faqatgina o'zini o'rni bor, ana shu jihatlarda aytiladi. Endi shuning uchun aytilyaptiki, aybni berkitsa o'zini birodaridan yoki musulmonni aybini berkitadigan bo'lsa, Alloh taolo o'zini aybini ham bekitib qo'yar ekan va u dunyoda ham aybini bekitib qo'yar ekan. Boshqa rivoyatlarda keladi, o'sha shivirlashib bandadan falon-falonni qilganmisan, sen ha qilganman desa, bo'ldi, men sendan satr qildim, ketaver deydi. Ana shunaqa holatga borish uchun bu dunyodagi musulmonlarning aybini berkitish kerak ekan. Endi bu yerda ulamolar masala qilishadi biroz. Qaysi holatda aybni berkitish kerak? Endi odamlar turlicha, ba'zi insonlar odobda, axloqda, shu shariatni, amrlarini lozim tutgan holatda yurishadi. Ba'zan o'zlari xohlab-xohlamasdan yoki o'sha insonliklarga borib, yo shayton sababidan, yo mana shunaqa sabablardan onda-sonda shunaqa ayb fosh bo'lib qoladi yoki ayb ish hodisa bo'lib qoladi shunaqa. Shunda mana shunday insonlarni darrov fosh qilib yormasdan aybini bekitish kerak ekan. Demak, biz bilamizki, bu inson qasd qilmagan, yomon emas, fosiq emas. Ba'zi bir narsalarning taqozosidan shu narsa hodisa bo'lib qoldi. Shunaqa paytda imkoniyat berib, darrov olib chiqib, unga gapirib, bunga chaqib, uni aybini fosh qilmasdan uni satr qilish kerak ekan. Endi ba'zi bandalar bor, fosiqligi hammaga ayon va o'zini qilgan yomon ishlarini berkitmaydi. Ayniqsa hozirgi paytdagi hamma yoqqa fosh qilib video orqali tortinmaydi. Umr bo'yi shunaqa narsa bilan shug'ullanadi. Ana ularni aybini berkitilmaydi. Hattoki ular to'g'risida gapirilgan ayblarni gapirilgan gap ham g'iybat hisoblanmaydi. Chunki fisq bilan hammaga tanilib bo'lingan. Endi bu yerda yana biz ba'zi bir ayblar bor. Uni berkitiladigan bo'lsa, shariatga to'g'ri kelmaydigan yoki bo'lmasam shu shariatga, ummatga zarar keltirishi aniq bo'ladigan bo'lsa, uni ham berkitilmaydi. Lekin odamlarning orasida uni fosh qilib yoyilmaydi. Chunki odamlarning orasida fosh qilib yoyilishi hech bir foydaga, manfaatga olib bormaydi. Uni o'zini jihatiga borib, shu ish bilan shug'ullanadiganlar, ta'zirini beradiganlar yoki tartib-intizomga chaqirib qo'yadiganlarga aytishim joiz.
tashab qo'ysa, u narsa yana davom etishi yoki mana musulmonlarga zarar bo'lishiga ko'zi yetadigan bo'lsa, demak kerakli insonlarga borib u narsani bildirib qo'yish joiz bo'ladi. Lekin zinhor odamlarni orasiga chiqib uni gapirmaslik kerak. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrlarida, siyratlarida ham shunday bo'lgan. Misol og'ir ayblarni qilib, Allohning hadlaridan bir hadi qoyim qilinadigan ayblar kelganda ham satr qilib yuborilgan paytlar bor bo'lgan. Odamlarni orasida tarqatmaslikka amr bo'lgan holatlar bo'lgan. O'shunaqa holatlar bilan birga uni yetkazish bo'lgan, masalan, juda xavf tahdid hisob turadigan o'rinlari ham bo'lgan. Buni yaxshi anglab olish kerak bo'ladi. Endi tarqatmaslik kerak degani, birinchi o'rinda bu narsani tagiga yetib yetmasdan tarqatib yuborishlik, tarqatib yuborish yaxshi oqibatga olib bormaydi. Behuda obro' to'kish yoki behuda gapni tarqab ketishiga sabab bo'ladi. Misol, ifk hodisasi bo'lganda Oysha onamiz to'g'rilarda har narsani o'ylab-o'ylamasdan tarqatib yuborishgan, tagiga yetmasdan turib. Shunda mana oyat nozil bo'lib aytiladiki, innal lazina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil lazina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wallohu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Shunaqa fohisha yoki fahsh deganda faqat u uyat ma'nosidagi emas, yomon ma'nodagi narsalar tarqab ketishini yaxshi ko'radiganlar, mu'minlar to'g'risi bunaqa narsalar tarqab ketishini yaxshi ko'radiganlarga bu dunyoyu dunyoda azob bor deb aytilgan. Bu bir jihatda. Ikkinchi jihatda mana shunaqa yomon gaplar tarqagan paytda yomon insonlar shunaqa yomon ish qilishga yana o'zlarida jur'at topadilar. Buni hozir kunlarda ham mana ta'kidlab tasdiqlashyapti. Xabar olamida har narsani olib chiqavermanglar deb tanbih berayotgan odamlar ham bor. Nimaga desa, chunki uni eshitganlar iymoni zaiflar, xulqi pastlar shunaqa narsalarga o'zida jur'at topib, mana palon chiqgan ekan, men ham qilishim mumkin degan xulosaga kelib qolyapti deb aytishdi. Ayniqsa bir masalada issiq sovuq qilish bilan shug'ullanayotgan, boshqalarga sehr qilib shug'ullanayotgan ayolni oynay jahonga olib chiqishganda ta'siri shunday bo'libdiki, mana sehrni ta'siri bo'lar ekanda, demak biz ham yomon ko'rgan odamimizga, qaynanamizga yo falonchimizga qilsak bo'ladi deb bir qancha kelinlar yo'ldan adashib, ana shu narsaga yanada e'tibor bilan qarab orqasiga tushganlarini aniq tiniq aytib berilgan holatlar ham bo'ldi. Shuning uchun bunaqa narsalarni jamiyatga olib chiqib tarqatishdan hech qanday foyda yo'q. Endi bu yerda musulmonning aybi deganda ayb har tomonlama bo'lishi mumkin. O'zining ixtiyoridan tashqari holatda ham bo'lishi mumkin. Kimdir unga yomonlik qilgan, agar buni olib chiqib fosh qilinadigan bo'lsa, obro'si to'kiladi yoki uyini ichida kimdir bilan kelisha olmay qolgan. Ana shu ayblarni ham hammasini bekitish kerak. Ba'zi insonlar bor, eshitib guvoh bo'lgandan keyin uyda masalan janjalmi, tortishuvmi, bir nima bo'lgan bo'lsa, ko'chaga olib chiqib yoyishga ham shoshiladi. Demak, bu hamma ma'noni buni ichida olinadi. Xulosa, haliga o'rinlar ham bor, aytish kerak bo'lgan o'rinlar ham. Lekin avlosi satr bo'ladi. Chunki Alloh taolo o'zi bunga va'dasini berib qo'ygan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bir qancha hadislarda shu satr qilishga targ'ibot qilganlar. Hadislardan yana biri shuki, satrni ta'kidlab turib, uni ziddini, yomonligini ham aytishgan. Shu insonlarni avratini poylaydiganlarni Alloh taolo ham poylab, uyida bo'lsa ham avratini fosh qilib qo'yishini, mana shu sirini, aybini fosh qilib qo'yishini aytib qo'yilgan. Shuning uchun juda ham hazir bo'lish kerak. Odamlarni avratini bekitadigan narsasini poylab turib, uni ochishdan juda ham hazir bo'lish kerak ekan, ogoh bo'lish kerak ekan. Endi bu yerda yana bir chiroyli ma'no borki, aybni satr qilish Alloh taoloning sifatlaridan bir sifati. Sattor zotdir. Endi musulmon o'sha Alloh taoloning sifatlaridan o'ziga o'zini bandalik nasibasini oladigan bo'lsa qandoq go'zal. Mana shu narsani o'zida bu sifatni mahkam o'zimizda ushlab, mana shu gapga amal qilishimizga o'zi kifoya. Shunaqa bir chiroyli narsani ulamolar aytib ta'kidlashgan. Endi davom etadigan bo'lsak, Wallohu fi aunil 'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi. Modomiki banda o'z birodarining yordamida ekan, Alloh ham uning yordamida bo'ladi. Tepadagi ma'nolarga yana ma'no qo'shyapti. U mashaqqat bilan bittasi nima bo'lsa, aloqador bo'lsa, bittasi ishini yengillatish bo'lsa, endi umumiy yordam kelyapti. Yordam deganda kambag'al boyini tanlamaydi. Qaysi turdagi yordam bo'ladigan bo'lsa, qarang, insonlarni mana
Shunaqa chiroyli bir holatga chaqirilyapti-da. Hozirgi kunda mana nuqsonimiz shunda. Bir-birimizdan yordamimizni ayashimizda. Yordamni katta narsalarda yordam bo'lishi mumkin, mayda narsalarda, lekin nomi bilan u yordam. Yordam bandalarning orasidagi ulfatga ham sabab bo'ladigan narsa. Shunda qo'lingizdan keladimi o'sha narsa, ko'rib turibsizmi kerakligini? Darrov yordam qilinadi. Birov markabi minomasdan qiynalyapti, borib shundoq minishga yordam beriladi. Yoki qo'ldan bir narsa tushib ketsa, yugurib borib qo'ldan olib beriladi. Bu ham madaniyatni alomati. Ham haligidek narigi insonni qalbida sizga nisbatan muhabbati ziyoda bo'lishga sabab omil narsa. Shuning uchun ham mana qarang, modomiki banda o'z birodarining yordamida ekan, Alloh ham uning yordam. Hozir qancha odam yordamga muhtoj bo'lib yuribdi-da, nima qilsam shu yordamni olar ekanman, nima qilsam shu yordamga yetib qolaman degan o'y fikr bilan boshini to'ldirib yuribdi. Mana javobi bor ekan. Madam yordam xohlayapsanmi, o'zing hammani yordamida bo'lgin. Yo'li oson. Alloh taolo shunda ko'rsatib, shunda aytib qo'yibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni mana yetkazib bizga aytib beryaptilar. Hozirgi kunda yordamga muhtoj bo'lgandan ko'pi bormi? Hamma qanaqadir ma'noda o'ziga ko'mak istaydi, qo'llab-quvvatlash istaydi. Endi o'shanga erishish kerak ekanmi, o'zi ham qo'ldan kelgancha boshqalarga yordam berishi kerak bo'lar ekan. Endi bu bandalarni orasidagi gap gapirildi. Mana to'rt xil narsa ayni kerak, har bittasi o'zini o'rnini topadigan. Bu yerda mulohaza qiladigan yana bir narsamiz shuki, inson nima qilsa, o'sha narsani o'zi uchun o'zini muqobilda ko'rar ekan. Yaxshilik qilsa yaxshilik, yomonlik qilsa yomonlik. Endi inson o'zini qilganiga yarashasini olishini bu yerda ta'kidlab qo'yilibdi. Shuning uchun ko'zingni ochganda o'zingga nima kelishini xohlasang, o'zing ham shuni ishini qil deyilyapti. Qarang, mashaqqatlarni arish muqobilda mashaqqat arish turibdi. Yengillatishni muqobilda yengillatish turibdi. Aybni berkitish muqobilida aybni berkitish turibdi va yordamning muqobilida yordam turibdi. Demak, Alloh taoloning odil zot ekanligiga yana bitta katta dalilki, inson nima qilsa, o'sha qilganini o'ziga qaytarar ekan. Lekin fazilatli zot, fazli ulug' bo'lganini ham dalili borki, bu narsalar yaxshi bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo uni ziyoda qilib berar ekan. Chunki Alloh taoloning huzuridan bo'lgan narsa bandani huzuridan bo'lgandan a'lo ekanligi, u umuman boshqa ekanligi ayon. Lekin yaxshiligini jazosi yaxshilik, ya'ni yaxshilikning mukofoti yaxshilik degan tushuntirish bo'lish uchun har birining muqobilida o'zini amalini o'ziga ro'para qilib keltirilgan. Bu hadisning bir qismi bandalar orasida bo'ladigan narsa bo'lsa, endi ikkinchi qismi ilm haqida ketyapti. Ko'pchilik bu ilm to'g'risidagi gaplarni alohida ham keltirganlar ilm bobida. Bunda aytiladiki, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallohu lahu bihi tariqan ilal janna." Mana shu narsaning o'zi insonni ilm yo'lini tutishga targ'ibot uchun juda ham kifoyadir. Chunki ilm istaganga jannat deb mana naqd qo'yib qo'yilyapti. Bundan ortig'i bo'lmasa kerak. Kim ilm talab qilish yo'liga tushsa, Alloh unga jannatning yo'lini yengillashtiradi. Bizni murodimiz nima? Maqsadimiz nima? Jannatga kirish, jannatga erishish, do'zaxdan xalos bo'lib jannatga tushish. Endi shuni yo'lni qidirib yurgan ekanmizmi? Uning yo'llaridan biri ilm talab qilish yo'li ekan. Oson ekan. Mana boyitdan beri qancha bir fazilatga erishishimiz mumkinligi aytib kelinyapti. Endi bu mana bu yerga kelganda jannatni oson bo'lishini xohlayapmizmi? Bo'ldi, ilm talab qilish yo'liga tushsak bo'ldi ekan. Endi ilm talab qilish qanaqa bo'ladi desa, ulamolar aytishadiki, ham hissiy, ham ma'naviy. Ma'naviysi o'sha niyatni yaxshi qilish, haqiqatda ilmni qidirish, ixlos qilish, qalbni unga nisbatan to'g'rilash, Alloh taolodan iltijo qilish, o'zidan manfaatli ilmni so'rash, mana shu narsalar ma'naviysiga kirar ekan. Hissiy bo'lsa, haqiqatda o'sha ustozni qidirish, sarf xarajatini qilish, u tomon qadam bosib borish, ho uzoq bo'lsin, ho yaqin bo'lsin, yo'lga tushib, uni manziligacha yurib borish,
Undan keyin o'sha darslarda o'tirib ishtirok etish, dars majlislarida o'tirib ishtirok etishi, somi bo'lishi, dars qilishi, muzokara qilishi, yozishi, o'qishi, bir nimalarni ma'lumotlarni istashi hammasi ilm talab qilish yo'li hisoblanar ekan. Endi qarangki, Alloh jannatni yo'lini yengillashtiradi deyilyapti. Yana shuni davomida aytib ketilyapti. Nima qilsak, mana doim savol turadi bizda, nima qilsak shu martabaga erishamiz, shu darajaga erishamiz yoki bo'lgan bunday baxtga, ne'matga, ajrga erishamiz deyilgan. Yana davom ettirib bizga o'sha narsalarni yo'lini ko'rsatilyapti. Endi ilm to'g'risida biz ko'p gapirmadik. Ilm to'g'risida bir qancha kitoblar ta'lif qilingan. Ilm deganda shu yerda ulamolar albatta ta'kidlab ketishadi, u sharti bilan deyishadi. Birinchi o'rinda eng asosiy narsa niyatni to'g'ri qilish, ilm olishda. Ayniqsa diniy ilmli bo'ladigan bo'lsa, niyatga nihoyatda katta e'tibor beriladi. O'zi niyat har amalda e'tiborga olinadi. Har amalda niyatni to'g'ri qilish kerak. Ibodat bo'lsin, u muomala bo'lsin, boshqa bo'lsin, dunyosiga tegishli narsa, oxiratiga tegishli. Nimaga aynan shu ilm bobida kelganda alohida ta'kidlab aytiladi deyilsa, o'zi mulohaza qiladigan bo'lsak, mana tajvid kitoblariga qaraladigan bo'lsa ham alohida aytilgan, Qur'on yodlamoqchi bo'lgan odamga alohida, hadis ilmida mutaxassis bo'lmagan odamga alohida aytiladi. Buni sabab shuki, ilm yo'lida yurganda odam o'sha ujubga, riyoga ko'proq moyil bo'lib qoladi. Boshqa ishlardan ko'ra mana shu ilmda ko'proq shunaqa qalbi boshqa narsalarga ketib qoladi. Shu ilm orqasidan boshqa bir shuhratga yoki e'tiborga, izzatga talabgor bo'lib qolish holatlari ko'p bo'lgani uchun atay ilm bobida bu narsani alohida ta'kidlab aytishadi. Haqiqatda mana yashashda ham, hayotda ham tajribada ko'ramizki, ming afsus ko'pchilik shu ilmni kirishdan oldin o'zi niyati buzilib qoladi. Kirib ilm yo'lida yurganda ham juda kam odam, juda kam inson niyati to'g'ri bo'lgan holatda, muxlis holatda qoladi. Ko'pchilik shu shuhratga yoki unga yoki bunga chalg'ib qolishi mumkin. Shuning uchun ham hadislarda aytilganda, shu ulamolar bilan o'zini maqtanish uchun yoki odamlar bilan hujjat talashish, espaslar bilan hujjat talashish uchun o'rganilgan bo'lsa, bunday ilm olishni oxiri voy bo'ladi, do'zax bo'ladi deb aytilgan, Alloh saqlasin. Shularni ta'kidlab ketiladi. Endi davom ettiradigan bo'lsak, ha? Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffathumul malaika wa zakarallahu fi man 'indah. Qaysi bir qavm Allohning uylaridan birida jam bo'lib Allohning kitobini tilovat qilsa, uni o'rgansa, albatta ularning ustiga sakina tushadi. Ularni rahmat o'rab oladi, farishtalar qurshab oladilar va Alloh ularni o'z huzuridagilar qatorida zikr qiladi. Endi e'tibor beriladigan bo'lsa, hozir ilmdan o'tib, endi Alloh taoloning kitobini o'qishga qaralyapti. Qaysi bir qavm, ya'ni musulmonlardan qaysi birlari Allohning uylaridan birida, ya'ni bu yerdagi murod masjid. Allohning uyi masjiddir. Masjidlardan birida jam bo'lishsa, nima uchun? Allohning kitobini tilovat qilsa. Masjidlardan biri masjidda yig'ilishdi-da. Nimaga endi bu yerda faqat masjid gapirilyapti deyilsa, chunki masjid ibodatga xos bo'lgani uchun, jamoat namoziga xos bo'lgani uchun va u yerda ko'pincha shu Qur'on tilovat qilingani uchun boshqa narsalardan xoli bo'lgani sabab u yerdagi ajri ko'p. Avvalo Allohning uyi bo'lgani sababi qolaversa u yerga kirgan insonlar dunyo tashvishini bu yoqda tashlab ko'proq ibodatga forig' bo'lib kiradilar. Endi mana shu jamlangan holatda kitobni tilovat qiladigan bo'lsalar, uni o'rgansa, o'zaro bir-birlari bilan o'rganishadigan bo'lsa, albatta ularning ustiga sakina tushadi. Qur'on tilovat qilinayotgan paytda sakina tushilishi aytilgan. Boshqa hadislarda ham bu ma'no keladi. Misol, ba'zi bir sahobalar tunda Qur'on o'qiganda ulovlari, hayvonlari tashvishga tushib harakatlanganda, keyin bolasini bosmasin deb turib qiroatni to'xtatib, bu bo'lgan holatni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytib berganlarida, u zot sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib, agar o'shani davom ettirganingda farishtalarni ko'rarding degan gaplarni aytganlar. Sakina nozil bo'lishi, farishtalar nozil bo'lishi tilovat qilinayotgan paytda bu narsa boshqa hadislarda ham ta'kidlab aytib qo'yilgan. Ularni rahmat o'rab oladi. Alloh taolo rahmati o'rab oladi. Bandalar naqadar rahmatga muhtojlar. Mana rahmat bo'lsin desa,
Alloh taoloni kitobini tilovat qilish kerak ekan. Hozir hamma rahmat qidirib yuribdi. Qaniydi Allohni rahmati bo'lsa menga deb. Marhamat qidirib yuribdi. Yo'li oson ekan o'tirib Qur'onni Karimni tilovat qilsa bo'ldi ekan. Va farishtalar qurshab oladilar. O'sha qiroat o'qilayotganda farishta nozil bo'lishi boshqa bir hadislarda ham kelgan. Ularni ulug'laganlari uchun, sakinani nozil qilganlari uchun, Allohni rahmatini olib kelganlari uchun ana shu Allohni kitobini o'quvchilarni farishtalar qurshab olar ekanlar. Va Alloh ularni o'z huzuridagilari qatorida zikr qiladi. Bu degani farishtalar huzurida o'zining maqomida zikr qiladi. Allohni bandasini zikr qilishi qanday katta baxt. Boshqa bir rivoyatlarda maqtanadi, mana bandalarim meni kitobimni tilovat qilyapti, meni zikr qilyapti deb Alloh taolo maqtanadi deyilgan gaplar ham kelgan. Lekin ming afsuski mana shuncha gaplar gapirilgan bo'lsa ham hozir Qur'oni Karimni hijron qiladigan, o'qimaydigan yo umr bo'yi faqatgina Ramazon oyida o'qib qo'yadiganlar, oy o'tib ketib Qur'onni qo'liga olmaydiganlar, Qur'on faqat o'ralib yoki chang bosib uyda turganlar ham bor. Shuncha ajr savoblar, shuncha bir va'dalar qilingan bo'lsa ham Alloh taoloning kitobiga yaqin kelmaydiganlar topiladi. Ming afsus. Ayniqsa hozirgi paytlarda mana shu telefon bilan, internet bilan mashg'ul bo'lib, Qur'ondan uzoqlashib ketayotganlarning soni qancha? Oddiygina oyatlarni so'ralganda o'qib bera olmaydiganlar qancha? Ming afsus, mana shu hadislarni o'rganib, uni ma'nosini o'zida singdirib, bu ma'nolar insonlarga ta'sir qilganda qanchadan qancha islohlar bo'lib qolgan bo'lardi. Endi so'ngida aytilyaptiki, va man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Kimning amali ortga sursa, uni nasabi oldga sura olmaydi, deyilyapti. Endi amal ustida gap ketayotgan ekan, mana shuncha gaplarni gapirildi. Insonlarga yaxshilik qilish ma'nosida, undan keyin o'sha Qur'on tilovati va ilm yo'ldagi narsalar gapirildi-da. Hozir aytganimizdek, ba'zi bir odamlar nima qilib yuribdi, e'tiborsizlik qilyapti, bu amallarni hammasini ortga suryapti. Nafaqat bu amalni. Namozini ortga suradiganlar qancha, pensiya yoshiga borsam keyin o'qiyman deydiganlar. Ro'zasini keyin tutib berarman deydiganlar qancha, Alloh o'zi saqlasin. Endi mana shunaqa ishlarni ham ortga suradigan, keyin olarman ilmni, olarman deydiganlar bor. Yoki bo'lmasa Qur'onni ham keyinroq o'rganarman deydiganlar bor. Xo'p, ular amalini ortga surdimi? Ming nasabdor bo'lsa ham nasabi uni amalini oldinga surib qo'ymaydi. Bu degani, hisob kitob kelgan paytda nimaga amal qilmading deganda, o'rtada uni nasabi vosita bo'lib bera olmaydi. Men falonchi edim, falonchi nimasi edim, endi bu dunyoda odamlar orasida o'tib ketadigan narsa u. Lekin din ishlarida, ilm ishlarida, oxirat ishlarida u narsa hech qachon rol o'ynab bera olmaydi. Ming kattani, kattasini bolasi bo'lsa ham, nasab bo'lsa ham, eng zotdorlardan bo'lsa ham, eng mashhur qavmlarga mansub bo'ladigan bo'lsa ham, hech qancha foydasi bo'lmaydi, amalini oldinga surib qo'ya olmaydi. Bu ham hozir kundagi kerak gaplarimizdan, chunki odamlar o'zaro muomalatda nasabini ta'siri bor. Mana u palonchi okamizni palonchi pismadonchilari desa, darrov ishini bu dunyoda bitirib beradi. Lekin buni qiliq oxiratga borib Alloh taoloning oldida hisob kitob qilinayotgan paytda hech ham ketmaydi. Shundoq zot sarvari olam insoniyatni eng afzali, insonlarning eng afzali, bashariyatning eng afzali bo'lmuş payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarini og'izlaridan ey Bani Hoshim, ey Bani Muttolib amal qilinglar. Men sizlardan bir narsada behojat qila olmayman sizlarni deb aytganlar. Ey Fatima, o'zing amal qilgin, o'zingni amaling bilan borgin. Men sendan hech narsadan behojat qila olmayman deb aytganlar. Shunda zot aytib turganlarda boshqalarga holi nima bo'lsin. Shuning uchun bu nasabga, o'zidagi bor narsalarga inson aldanib qolmasligi kerak. Amalini o'rnida bajarishi lozim, ortga surmasligi lozim. Bu dunyoga borganda hamma faqat banda maqomida turadi. Tanish-bilishchilik, falonchilik bo'lmaydi. Faqatgina banda deb ularga murojaat qiladi. Faqatgina amali o'rnida bo'lgandagina najot topadi. Amalini o'rinda qilgan bo'lsa, ortga surgan bo'lsa, u holiga voy. Shuning uchun mana shu narsalarga e'tibor berish kerak ekan. Aslida bu hadis sharif nihoyatda muhim va nihoyatda ko'p narsani ichiga olgan. Har bittadan aytilgan gapini alohida bat qilib, alohida tahlil qilib chiqish mumkin. Lekin bir hadis ma'nosida to'la olishga majbur bo'ldik. Misol uchun o'sha mushkulni aritishni yoki satr ma'nosini alohida o'tib o'zi suhbat qilishga arzigulik holat.
Shuning uchun bu hadisga nihoyat e'tibor berish kerak. Eng asosiy narsa hozir o'sha tushkunlikka tushib, yechim qidirib yurgan musulmonlarni doimo o'zini oldiga orzu maqsad qilib olganu, lekin yo'lni bilolmayotgan yoki g'aflatda qolgan yoki ko'zini ochib ko'rolmayotganlar uchun ayni muddao buni yaxshi anglab, hozirgi kunimizda tatbir qilib olishimiz lozim bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bu hadisni barchamizga manfaatli qilsin. Va sallallohu ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.